haqida tushunchangiz o'zi nimaligini bilasiz. Ba'zi bir insonlar bor, Andijonda ham qaqirib ketyapti. Siz qaysi viloyatda yashaysiz? Kitob. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli YouTube tarmog'ini ijodkorlari, blogerlar va mana shu YouTube tarmog'iga kirib, YouTube tarmog'i orqali foydalanib kelayotgan foydalanuvchilar va bizi Didor radio kanalimizni a'zolari va yangi a'zo bo'luvchilar barchalarga assalomu alaykum. 10 daqiqa deb nomlangan playlistimiz mana bugun start oldi. Biz mana shu 10 daqiqani ichida qaysidir tashkilot, qaysidir yo'nalish, xoh u san'at bo'lsin, xoh u futbol, sport yoki boshqa qanaqadir bir kimlargadir yoqadigan mavzu. Balkim sevgi, muhabbat, balkim boshqa. Mana shu mavzularni birgalikda sizlarni kommentga qoldirgan fikringlar orqali muhokama qilamiz. Bugungi 10 daqiqa playlistini mavzusi zarur. Mana necha yillardan buyon teatr insoniyatga o'zini yaxshiliklar bilan va ajoyib asarlar, spektakllar orqali insoniyatga, xalqlarga qandaydir ma'nodan nur ulashib kelmoqda. O'zbek teatri juda boy va ustozlarga, san'atga, ijodkorlarga boy o'zbek teatri. Bugungi mavzuimiz teatr. Shunday ekan, teatrda bo'layotgan narsalar, asarlar, voqealiklar birgalikda suhbatlashamiz. Nima uchun ayni kunlarda teatrlarga tomoshabinlarni o'z xohishlari bilan kirishi kamayib ketdi? Nima uchun? Chunki ular virtual dunyo bilan ko'p aloqa va yashashdi. Virtual hayot. Albatta, mana shu internet tarmoqlari orqali ular bu hayotda yashab o'tishlari mumkin, yashashyapti. Lekin bu sahnada ustozlar, ijodkorlar, teatrlar, musiqa musiqa, san'at, bilim yurtlari. Nima uchun ijodkorlar tahsil olib, mana shunday muhtasham va muqaddas dargohlarda faoliyat yurgizmoqda? Albatta, xalqimizni qalblariga yangi asarlar, yangi ijod namunalarini ulashish, taqdim etish maqsadida faoliyat yurgizmoqda. Lekin tomoshabinlarimizni fikrlari boshqacha. Har bir viloyatda teatr bor. Har bir viloyatda bor. Lekin mana shu teatrlarga mos tomoshabin. Albatta tomoshabin tanlanmaydi. Hozir 21 asr juda ham bir zamonaviylashgan hayotda va yurtda yashayapmiz va istiqomat mana shu teatrlarga agar odamlar kirsa, ularni talab namunalar, talab tomonlari bilan mana shu teatrlarga insonlar, xalqimiz, tomoshabinlarimiz tashrif buyurib, o'ziga kerakli xulosalarni olsa, buni nima sebab? Albatta, haftada 7 kun bor. Qo'yingki, uni 5 kuni asosiy ish kuni hisoblanadi. Kelinglar azizlar. Shanba va yakshanba kuni dam olish kunlarini hisobga oling. Bu kunlari teatr dam oladi. Aslida hozirgi paytda hisoblab aytadigan bo'lsak, teatrga odamlar o'zi xohishi bilan kelishi juda ham kam. Viloyatlarni hisobga oling. Poytaxt teatrlarda, Xon teatrlarimizda,
katta ustozlarimiz ishlaydigan, ijod qiladigan teatrlarda, ya'ni poytaxtdagi teatrlarda bor. 100% emas. 52%. 52%. Men istardimki, mana shu teatrlarga tashrif buyuradigan xalqimiz, tomoshabinlar har kuni teatr kassalarini to'ldirib olsin. Uchirt-uchirt bo'lib navbat poylab turishlarimiz. Chunki teatr bu katta maktab. Juda ham katta. Ammo mana shu ba'zi bir teatrlarda faoliyat yurgizayotgan yoshlar. Menimcha salohiyatni yana ham oshirish kerak. Yana ham yuqoriga, yuksakka erishish uchun, yuksak cho'qqilarni zabt etish uchun ular intilish kerak. Balkim kimdadir qanaqadir savollar paydo bo'lishi mumkin. Bizda sharoit yo'q yoki bizga yetarli shart-sharoitlar yaratilmagan. Buyuk-buyuk ustozlarimiz hattoki dalalarga borib, dalalarda belgilangan joyni o'zlari tanlab, o'sha yerga sahna, o'sha yerga sahna qurib ijod qilishgan. O'sha yerda xalqni xursand etishgan. Hozirgi paytda har bir teatrning o'ziga tegishli binosi bor. Ba'zi birlarini hisoblamayman. Lekin o'sha ba'zi birlari ham ko'chada emas. Ular ijod qilyapti. Lekin o'sha ijodkorlarga mos tomoshabin tashrif buyurmaydi. Agar xalqimiz mana shu ijodkorlarimizni qo'llab-quvvatlab, imkon qadar shanba va yakshanba kunlari tomosha zallariga kirib, o'sha yerda bo'layotgan asarlarni, spektakllarni ko'rib, o'zlariga tegishli xulosa chiqarib, madaniy hordiq chiqarsa, yaxshi. Men taklif qilgan bo'lardim. Shanba va yakshanba kunlari. Balkim shanba kuni vaqtingiz bo'lar, balkim yakshanba kuni. Ammo siz o'sha vaqtdan unumli foydalangan holatda teatrga tashrif buyuring. Yerdagi spektakllarni ko'ring, ijodkorlarning chiqishlarini ko'ring. Men bir narsaga ta'kidlayman. Futbol jamoasini muxlislari, ya'ni fan klub ashulalar bilan, musiqa asboblari bilan musiqalar chalib va o'zlarini baqir chaqirlar bilan qo'llab-quvvatlab turadi va o'sha qo'llab-quvvatlashdan futbol jamoasi taskin topib, o'ziga kuch, g'ayrat oshirib, balkim gol uradi. Lekin gol urmagan taqdirda ham ana shu o'yinda, ana shu uchrashuvda o'zlarini ko'rsatishadi. Biz fan klubimiz, ya'ni men ham teatrda ishlayman. Biz fan klubimiz, ya'ni teatr jamoasining fan klubi, teatrlarning fan klubi siz aziz xalqimizsiz. Mana shu teatrlarga tashrif buyurganingizdan so'ng, albatta o'zingizlarni qarsagingizlar, o'zingizlarni qo'llab-quvvatlashingizlar bilan san'atkorlarga yana ham yaxshi muhit, eng asosiy muhit bu sizlar. Agar sizlar san'atkorlarni qo'llab-quvvatlasanglar, ularni qarsaklar bilan olqishlab tursanglar, albatta san'atkorlar ijod qilib, yana ham yuksaklarni zabt etish uchun u harakat qiladi. Va sizga mana shu ijodiy faoliyati davomida yanayam yangi spektakl, yangi asarlar, yangi qahramonlarni taqdim etdi. Bu 10 daqiqa epizod. Biz sizlar bilan yana ko'rishamiz azizlar. O'zingizlarni fikringlar bilan qandaydir bir tavsiyalar bo'lsa, bemalol komment orqali, kommentariyalar orqali ko'rsatishingiz mumkin.
biz nimaki desek yaxshilik. Yaxshilik qilamiz. Shundoq ham biz hayotimiz, yurtimiz yaxshi va ayni damlarda yuksak marralarni qo'lga kiritmoqda. San'atda, sportda va boshqa sohalarda o'zlarini ko'rsatishmoqda. Va har doimgidek yurtimiz bayroqlari yuksaklarda qilinadi. Dasturimiz so'ngida men sizlarga ikkita savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Teatr haqida tushunchangiz bor? Teatr o'zi nimaligini bilasizmi? Hattoki ba'zi bir insonlar bor, bizga savollar berishadi. Ko'cha-ko'yda qayerda ishlayapsan? Teatrda. Andijonda ham yoki boshqa viloyatlarda ham so'rashsa kerak bo'lmoq. Bormi bizda ham shunaqa teatr deydi? Odamlar qayerga qarab yuribdi? Axir teatr katta bizga bilim va salohiyatimizni oshiradigan makon-ku. Yana bir savol. Xo'sh, o'zingizning viloyatingizdagi teatrda xabaringiz bormi? Siz qaysi viloyatda yashaysiz? Va o'sha viloyatingizda nechta teatr bor? U yerda birorta qo'yilgan spektakllarga tomosha qilish uchun tomoshabin sifatida tashrif buyurganmisiz? Men sizlarni mana shu savollarga javoblaringiz bilan kutaman. Aziz do'stlar, xush kelibsiz.